Ulkan tog' bag'rida ikki qizg'aldoq bahor fasli bo'yin cho'zibdi. Dosh bera olmay daydi shamolga. Essiz bir ado bo'libdi. Ko'p chiranma ey alp qomat tog'. Osmonlarga yetsa ham boshing. Vaqti kelsa asray olmaysan. Bag'ringdagi qizg'aldoqlaring. Shunda yashangki, xuddi hayotdan hozir ketayotganday, vaqt sizga berilgan buyuk mukofotdek bo'lsin. Mana shu iborasi ham bor Malika Sensiz nomli filmdan parcha edi. Rahmat sana muhiddinning imkoniyatida biz ham go'zal yana bir go'zal she'rdan bahramand bo'ldik. Shoira G'iyosovaga ming rahmat. Zo'r ssenariylar yozadilar. Mana shu she'r ham ssenariysi ham Shoira G'iyosovaga oid.